tibbiyat oliy ta'lim muassasalari uchun yangi yo'nalish bo'lgan xalq tabobati yo'nalishini aytib o'tmoqchiman. Demak, bu yerda bakalavrlar tayyorlanadi va ularni o'qish muddati 4 yil. Demak, bu yo'nalish uchun ham 25 ta o'rin ajratilgan. Xalq tabobati yo'nalishi bo'yicha. Bu yangi yo'nalish. Bu yangi yo'nalish. Rahmat. Elektron onlayn tarzda hujjatlarni ro'yxatdan o'tkazish amalga oshirilyapti. Bu davlat xizmatlari markazlarining ishlari bo'yicha maxsus komissiya, respublika maxsus komissiyasining ruxsat bergan hududlari bor. Mana Qoraqalpog'iston Respublikasida Mo'ynoq tumani, Navoiy viloyatida Kanimex tumani, Surxondaryo viloyatida Uzun, Boysun tumanlari, Farg'ona viloyatida So'x, Farg'ona tumani, Sirdaryo viloyatida Sardoba tumanlari uchun yine devlet hizmetleri arkalı ro'yxatdan o'tish mümkün. Başka hudutlarda biz bayağı yukarıda aytib o'tganimizdek online tarzda ro'yxatdan o'tiladi. Bunun sebebini hammamiz yaxshi bilamiz. Shunga qarab test o'tkazish jarayonini ham shunga mo'ljallayapmiz. 20-iyul kuni biz hujjatlarni ro'yxatdan o'tkazishni to'xtatamiz. Shundan keyin biz reja qilib qo'yganimiz bo'yicha 1-avgustgacha karantinni hisobga olib 2-avgustdan boshlab test sinovlari o'tkazish boshlanadi. 2 smenada o'tkaziladi. Bunda fanlar blokiga ham o'zgarish kiritildi. Ya'ni aslida bu yil 5 fandan test topshirish rejalashtirilayotgan edi. Bu yilgi 2021 o'quv yilida davlat komissiyasi tomonidan bu belgilab berilgan edi 572 sonli vazirlar mahkamasining qarorida, lekin bugungi holatdan kelib chiqib majburiy fanlar qismini olib qo'yildi bu yil uchun qoldirildi-da, faqat maxsus ya'ni shu yo'nalish bo'yicha fanlar bo'yicha 60 savolga 3 soat davomida javob beradigan bo'lyapti. Bu ne qancha fandan? 2 fandan. 2 fandan. Qanchalik imkoniyat bu mana abituriyentlar uchun? O'zi 30 savolga 1 soat berilar edi. Hozir bu yerda 60 savolga 3 soat berilyapti. Bemalol abituriyentlar o'tirib fikrlab ishlash imkoniyatlari bor. Vaqti yetarli bo'ladi. Bundan tashqari bu pandemiya holatidan kelib chiqib oldingi yillardagidan farq qiladigan tomonlari biz hududga kirishda ham xavfsizlikni ta'minlash vositalaridan foydalanamiz. Ya'ni koridorlar tashkil qilish. Bunga zarur bo'lgan mutaxassislarni jalb qilamiz. Ya'ni abituriyentning temperaturasini o'lchash apparati orqali uni 37 gradusdan past bo'lgan holatda uni hududga kiritamiz. Agarda 37 gradusdan shu yerda oshiq ko'rsatib abituriyentda shubha uyg'otadigan bo'lsa, biz uni hududga qo'ymaymiz, uni testdan o'tkazish holati keyinga qoldiriladi. Ya'ni shunaqa abituriyentlar qancha bo'ladigan bo'lsa, respublika bo'yicha test sinovlari yakunlangandan keyin 4-chi kuni ular bunga o'cha o'zini tiklab olgan holatda bo'ladi. 4-chi kuni biz test sinovlarini ular bilan o'tkazamiz. Ular chetda qolib ketmaydi. Ko'pchilik abituriyentlarni qiziqtiryapti, ijodiy imtihonlar bo'lib o'tadimi? Ijodiy imtihon topshirgan mana abituriyentlar yana 2 fandan test sinovlari topshirishadi? Yo'q, yo'q. Ijodiy imtihon topshirgan abituriyentlar mana bu alohida iqtido talab qiladigan yo'nalishlar bor. Test sinovlarisiz ijodiy imtihon ya'ni kasbiy imtihon topshirishadi. Topshiradigan ta'lim yo'nalishlari bor. Bu ta'lim yo'nalishidagi abituriyentlar bir kun keladi. Bir kunda har bir abituriyentning imtihon topshirish vaqti 1 soatdan oshmaydi. Juda ham soddalashtirilgan holda qulayliklar yaratilgan holda imtihon qabul qilinadi. Shu imtihon natijasiga ko'ra bular talabalikka qabul qilinadi. 2020-2021 o'quv yili uchun o'rinlar soni o'tgan yilgiga nisbatan 40% oshirilgan. Agar o'tgan yil 250 ta o'rin tashkil qilgan bo'lsa, bu yil
kabul qilinadigan talabalar soni 350 nafarga chiqarilgan. Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filialida o'tgan yili sirtqi ta'limga hujjat topshirganlar soni 20 tadan oshib ketgan. Bitta o'ringa o'shani hisobga olib sirtqi ta'lim yo'nalishida 100% qabul kvota oshirildi. Ya'ni o'tgan yili 50 ta talaba qabul qilgan bo'lsak, bu yili sirtqi ta'limga 100 ta talaba qabul qilamiz. Xudoberganov Rozimboy, Qoraqalpog'iston Respublikasidan ekan. Farzandım Kazakistan'da masafavi talim şekli boyunca okuydu. Xorazmdagi oliy talim muassasalariga ko'chirish mümkün mü? İmtihan şekli qanday bo'ladi? Bu qaysi yo'nalishda tahsil olayotganini aytmagan. Bu yerda hujjat qabul qilish bizda hozirgi kunda 15 iyuldan 5 avgustgacha bo'lgan muddatda hujjatlar qabul qilinadi. Ya'ni o'qishni ko'chirish va qayta tiklash bo'yicha. Bu vaqtda hujjatlarni qabul qilgandan keyin biz hujjatlarni bu hujjat qabul qilinib onlayn tarzda bo'ladi va biz bunu davlat komissiyasiga taqdim qilamiz. Davlat komissiyasi ko'rib chiqib tegishli xulosalarni aytadi. Imtihon topshiradigan bo'lsa, o'sha paytda imtihon qaysi yo'nalishdan endi bu hali ko'chirayotgan yo'nalishini hujjatdan kelib chiqib imtihon topshirish nimasi qaysi bosqichda bo'lsa, shu bosqichda shu ta'lim yo'nalishini hujjatdan kelib chiqib belgilanadi. Rahmat. Sanjarbek Polvonov Shovot tumanidan 22 iyun kuni bo'lib o'tgan oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun test sinovlariga bag'ishlangan briefingning bittasida 2 soat vaqt berilishi, yana bir briefingda 3 soat vaqt beriladi deb ma'lumot berildi. İkita blok uchun aslida qancha vaqt beriladi? Baxtiyor aka, yana bir bor mana takrorlab o'tasiz haligi gaplarni. Men boya aytib o'tdim bu bo'yicha oldingi yillarda her 30 savolga 1 soat vaqt ajratilar edi. Shuni hisobga olib 2 ta fan bo'yicha test topshirig'i bo'lishi nazarda tutib 2 soat degan taklif bor edi. O'shaning uchun briefinglarda 2 soat deb aytilgan edi. Keyinchalik davlat komissiyasining 1-chi son bayonnomasi chiqdi. U yig'ilishda ko'rib chiqildi. Ko'rgan bo'lsanglar shu oyda bosh vazir o'rinbosari Musayev tomonidan ham bu narsa aytib o'tildi. Ikkita fan bo'lishini e'tiborga olib, hamga hozirgi holatni e'tiborga olib, 2 soat emas, 2 fanga 3 soat berilishi belgilandi. Shuning uchun 3 soat qilib belgilab qo'yildi. Rahmat. Ballar ham endi 189 ball, umumiy ballar maksimal 189 ball bo'ladi. Birinchi blokka 3.2 balldan, ikkinchi blokka 3.1 balldan belgilanadi. Rahmat. Men 35 yoshdaman, axborot texnologiyalari yo'nalishida o'qish niyatim bor. Hujjat topshirsam bo'ladimi? Oliy ta'lim olishga yosh chegara tanlamaydi-ku deyilgan Maksim Ibrohimov. Ha, albatta. O'zi savol bergan, o'zi javob ham berib qo'ygan. Javobni ham berildi. Yosh bo'yicha cheklov qo'yilmagan, albatta. Agar o'qishga qiziqqan, istalgan kishi shu axborot texnologiya sohasi bo'ladimi yoki boshqa soha bo'ladimi, hujjat topshirish huquqiga ega, o'sha talablarga javob bergan holda onlayn hujjat topshirib, o'zi tanlagan 5 yo'nalishni tanlab, keyin testda ishtirok etishi mumkin. Birinchisi, shu hali yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, xalq tabobati yo'nalishida tahsil olgan mana oliy ta'lim dargohini bitkazgandan keyin ular qayerda ishlashadi? Mana aniq davolash fakultetini bitkazgan nimalar talabalar bitkazgandan keyin bular shifoxonalarda ishlashadi. Xalq tabobati bo'yicha qayerda bular? Xalq tabobati yo'nalishida mana bu yo'nalishni ochilishini asosiy sababi mana hurmatli prezidentimizni O'zbekiston Respublikasi hududida mana shu xalq tabobatini rivojlantirish qarori asosida ochilgan. Demak, men shu narsani aytib o'tishim kerakki, bevosita davolash amaliyotini olib borish huquqiga ega emaslar. Chunki lekin bular tibbiyot muassasalarida ishlash. Mana ayrim tibbiyot muassasalarida aytaylik fizio muolaja yoki massaj yoki boshqa bir mana keyingi vaqtlarda xususiy tibbiyot muassasalarida mana shu iglaterapiya deymiz yoki massaj terapiya boshqa mana shu nimalar fitoterapiya deymiz mana shu viloyatimizda mavjud bo'lgan
giyah, ösümliklerden tayarlangan o'sha şerbetler, suyuklukler arkada davalab barış. Kıskası bu yönelişteki aldığından mana halkımız arasındaki tabipçilik, bir tuğma kabiliyatı ege bo'lgan yoki avlatdan avlatga o'tib kelayotgan shunday bir sulolalar var idi. Mana endi ularda shunday bir imkoniyat paydo bo'ldi ki, ular davlat tomonidan o'qitilib, mana shu diplomga ega bo'lib, mana shu tibbiyot sohasida rehabilitatsiya ko'proq mana shu kasallikni o'tkazgandan keyin uni faoliyatini yanada ham yaxshilash, giyohlar bilan davolash, yukarıda aytib o'tgandek fitoterapiya, massaj, iglaterapiya deydi. Buni yo'nalishlari ko'p. Bu qancha yil ta'lim oldi? 4 yil. Demak, o'qish muddati 4 yil qilib belgilangan. Oldingi yillarda hujjat topshirilganda mana bir o'ringa yuqorida ta'kidlab o'tgandek 20-25 abituriyent to'g'ri kelardi. Mana bugun vaziyat qanday bo'lyapti? Bir o'ringa qancha? Hozirgacha endi biz bu to'g'ridan ma'lumot ama test markazi ma'lumot bermadi. Menimcha yaqin yillarda bu ma'lumotdan berib boshlaydi. Oldingi yillarda mana ota-onalar uchun qandaydir bir sharoitlar yaratilgan. Bu yil mana karantin talablaridan kelib chiqib bu masalalar qanday hal etilyapti? Endi davlat komissiyasi bu masalani ham ko'rib chiqdi. Birinchi sonli bayonnomada aniq qilib aytib qo'yibdi. Ota-onalar kelishiga ruxsat berilmaydi. Ular uchun joy ham tanlanmaydi. Bu yilgi sharoitda endi o'tib ketgandan keyin oldingi holat o'zgarmasdan har yili biz alohida 1000 o'rinli joy qilar edik. Onlayn ekran katta ekranlarga shu bo'layotgan jarayonni chiqarib qo'yadigan edik, ko'rib o'tirish imkoniyati bor edi. Bu yil talab qilinyapti, ota-onalar o'zini uyida o'tirib internet orqali bemalol kanallarga chiqarib qo'yiladi, o'sha orqali bolalarni test topshirishini kuzatishlari mumkin. Fikrlar bo'lardi oldingi ko'rsatuvlarimizda, faqat bilimingizga ishoning, shpargalkaga tayanmang degan. Yo, bu narsalar eskirdi, eskirdi. Yo'q, yo'q, endi bu albatta endi keyingi paytlar xalqimiz ham buni tushunib yetdi. Har xil mana televizor turli kanallarda har xil firibgarlarga aldanib yurgan odamlar uchrayapti. Har xil shpargalka bu narsalarga ishonmaslik kerak, abituriyentlarga tilagimiz shu, faqat o'zlarining bilimiga. Mana xuddi shunday mana bu kasbiy ijodiy imtihon topshiradigan abituriyentlarga ham faqat hali turli xil firibgarlarga aldanib qolmasinlar deymiz. Shu faqat o'zlarini bilimiga, o'zlarini kuchiga ishonib mana imtihonlarda test sinovida qatnashishni aytib qolamiz.